Biz tabiatdan inom kutib o'tirmaymiz. Aksincha, uni tortib olamiz. Tushundim. Hammalari sinalgan odamlar bu ishni qani yorgan. Axir katta mablag' tikyapman. Tushirib ketishmaydimi ish qilib? Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Ana, men aytgan odamlar kelishyapti. Xavotirga o'rin yo'q. Bu uchovi ko'rinishidan vajohatli tuyulsa-da, lekin ko'ngillari juda ham nozik. Shubhalanayotganingizni sezdirmang. Xo'p. Semiz, laqabi Baton. Fikri xayoli ovqat yeyish. Assalomu alaykum akalar. Kelinglar akalar, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani akalar, marhamat, o'tiringlar. Xo'sh, tanish qo'yinglar. Bu kishi chet eldan kelgan mehmon. Bu noma'lum xo'ja, ishgalchi. Ishini tayini yo'q, gapini tamizi yo'q. O'sha yerdan. Ismi sharifi Xuanchvi Chua. Baton. Mehmon, xorijlik, katta tadbirkor. Dahshatu. Hammaning hechqisi yo'q. Davom et. Ha. Bu yigit shpak. Sodda mug'ombir. Har qanday vaziyatda suvdan quruq chiqadi. Boz ustiga vahimachi. Ajoyib yigit. Olib keling. Kamina botir. Qo'rqmasman. Ha? Olinglar. Mana bu yigit esa mergan. Juda ko'p pand bergan. Ammo tegirmondan butun chiqadi. Hatto 2 qop un ham olib chiqadi. Iye, bu ham o'zimizdan ekan-ku. Bu ikkalasini dunyo qarashi bir xil ekan. Endi qisqasi yigitlar, meni sizlarni bu yerga taklif qilganimiz sababi juda mas'uliyatli, ammo mo'maygina daromadli ish bor. Mo'may yaxshi. Daromad ham yaxshi. Ishi borligi chatoq ekanda. Ish bo'lmasa-yu, qo'y qo'y go'shtidan osh bo'lsa. O'qish bo'lmasa 5 bo'lsa, O'sha besham dollar bo'lsa. Nimaga shirdi? Muhim emas. Bo'ldi yigitlar, endi maqsadga o'taman. Qo'riqxonada 500 yillik. Nimaga 500 yillik? 1000 yillik ko'm-ko'k yong'oq daraxti bo'ladi. Xo'sh, Ana shu yong'oqni shunday olib, ildizidan g'ir aralab, keyin Voy bola, to'xta. Shunday katta daraxtni ag'darish o'zi bo'ladimi? bu 1000 yillik bahaybat daraxt bo'lsa, tushunyapsizmi? Agar bittakina mana bunaqa daraxt bo'lsa mayli edi. U yong'oq katta bo'ladi. Mana bunaqa kichkina bo'lsa ekan, cho'ntakka solib ketaverardim. Ana qarang-a. Hamma daraxtlar sekin, mana shunaqasidan ohista, kishi bilmas, tishtab yiqilsa buchi, vahima bilan gursillab ag'an edi. To'g'rimi, Baton o'zing ayt? Birov bo'lib qolsa, militsiyaga tushib qamalib ketaylikmi? ha, bu yerda axir qo'rxonani qo'riqchilari bo'ladi. bas qilinglar. Bu juda xavfli. Ofaring. Siz ham jim bo'ling. O'tiringlar. Xo'p, mana, O'tiring. 2 marta o'tirganman. Yana o'tirasiz. Bo'pti. menga qara endi. Biz o'rmonda yurganimizda, mabodo buni bir quyon tishlab olsa, Chapma yeridan tishlab yoki shpay besharani bir kiyik yeb qo'ysa, yoki meni boshimga katta bir kapalak qo'nib chaqib olsa-yu, allergiya bo'lib qolsam, hamma yog'im ishib, kim javob beradi? Xo'sh, kim Xullas, javob gapni beradi? qisqasi, ana o'sha ko'k yong'oqni ildizini tagida qatoq bo'ladi. Xo'sh. Go'laday keladigan. Uni kapa deydi. Ha, kappa, to'g'ri tushunishibdi. O'sha kapani bittasi uchun sizlarga yaxshigina haq to'lanadi. Qancha berasizlar? Qancha berasiz? Har kappaga bir yumaloq. Har bir qadoqqa bitta yumaloq. Biz rozi. Nima dedi? Ana bo'ldi, ish bitdi. Juda yaxshi. Men roziman. Menga qara. Xo'sh, 30 ta qadoqqa 30 ta yumaloq tayyorlab tur. Gap yo'q. O'zbekcha gapirib bordi. Hop, bo'ldi, kelishdik. 5 ta. Gap bitta. Uloq ikkita. Yigitlar mashinada ketamiz-a? Hey, shpay. Ha, Bor, mashina ushla. menmi? Bor. Ekan. To'xta. Yo'q. Meni aprasa bor. Qo'rqaq. Mergan, bor, sen ushla. Nima? Uloqa. Nima bo'lsa mergan ekan. Ol gaplash. Kim bilan? Mashina to'xtat deyapman. Hozir. To'xta. Oy. Ko'zingga qara qilay. Voy kelim. Nega baqiraysan? Hech yeri lat yemadim. Yo'q hali. Qara. O'zing bor. Ha, o'zing amr ko'raylik-chi. Bor. Batunchi.
Men mashina olaman. Ishlagan pulim. Senchi. Sotib olaman. Voy. Mana. Ketyapman. Ey, yigitlar, menda bir zo'r fikr bor. Qanaqa ekan? Aytmayman. Ha. Bunday manzara har qanday odamni lol qoldiradi. Zilol suv, beg'ubor osmon, ko'kka intilgan tog' va toshlar. Bariga boqib ko'zing quvnaydi, bag'ring yayraydi. Havosini aytmaysizmi? Bular aka-uka Pirmatvoy bilan Eshmatvoy. O'zlari juda tortinchoq bo'lganlari uchun duch kelgan joyda tortilib yuraverishadi. Bu yigitcha bola paqir. Uchiga chiqqan qitmir. Diqqat, tayyorlan. Bu Abror, bo'lajak Maradona. Futbol borasida bilmagan narsasi yo'q. Fattoh, mahallaning faol bolalaridan. Ishni boshlaydi-yu, keyin boshini qashlaydi. Endi do'stligimizni hech kim buza olmaydi. To'g'ri. Bular Shohrux bilan Behruz. Juda qalin do'stlar. Oralaridan qil ham o'tmaydi. Hayot ko'p yaxshidir. Toppa to'g'ri. Bekatdagi begoyim, g'ashingizga tegoyin. Abduboyir tug'ma shoir. Har bir gapini she'riy tarzda bayon etadi. Bekatdagi begoyim, g'ashingizga tegoyin. Olma bo'lib tushsin ey. Menga otgan toshingiz. Yor, yorey. Ay, oy. Voy. Tanozlar, shoshmay turlaring. Qo'lingdagi lapoyoni berib tur. Qo'yaman. Tannosxon nozaninlar. Ularga pardoz andoz bo'lsa bas. Mana buni ko'ringlar-chi. Menga opam sovg'a qildilar. Bunaqasi menda. Mengami? Menda ham bor. Qani ko'rsatchi unda. Rahmat. Men senga o'xshab o'zim bilan olib yurmayman. Maqtanchoq. Ajab. Bu yog'ingni berib tur, Hilola. Opam yoryapti. Lekin hamma uni ofat deydi. Albatta ichida. Balki ko'ngli yumshoqdir. Hech narsa qilmasam, meni xafa qilishdi. Endi ko'rasanlar.
Hurmat Ismat! Ana haligi bola paqir. Ko'p gapiryapsanlar. Bo'ldi. Joyingga turlaring. Shoir! La'natlab she'r yozdim o'zimga. Tikanlar kirmasmidi chaqchaygan ko'zimga. Bola paqir ozor berdim men senga. Mana Shoir do'stim to'g'ri aytdi. Siz imtihonlarga tayyorgarlik ko'rib turgan bir payt ukangiz bola paqirni o'ynatib turish o'rniga uni xafa qildi-ga. Suf bizdek bolalarga o'rgildik o'zimizdan. Endi o'zimizni jazolaymiz. Jazoga mahkummiz. Mana menga. Fattoq, tur. Jazoga men loyiqman. Eng katta jazoni men olishim kerak. Mana. Uyalgan menga. Nafratlanaman o'zimdan. Boshlalaring. Ana menga. Ay. Bu yomchim. Mana bo'lmasa. ay, yana qilamanmi? Ay. Mana menga. Ay, yana qilamanmi? Bo'ldi. Kamga yaxshilab qaralaring. Agar yana bir marta xafa qilsalaring, o'zim jazolaringni beraman. Tushunarlimi? Voy yuzlarim. Hey! Bu yoqqa chiq. Yur. Hey! Voy ha! Bu yoqqa mana bundoq chiq. Yaxshi bo'ladi ya. Amin. Joy jannatda bo'lsa Allohu akbar. Alvido. Uyda nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Og'aynimiz tushib ketdi. Alvido. Ram tam, tararam tam, pam ram pam, tararam tam tam. Tirikmi? Ana, tushib ketsa ham tirik qopti. Qo'rqaverasanmi? Amin emas. U operatsiya bo'lmaganda. Yur. Ana endi amin. Yur. Endi-chi bolalar, berkinmachoq o'ynaymiz. Bola paqir, sen shunday joyga yashiringanki, biz hech yerdan hech qachon seni topolmaydik. Men senlarga yosh bolamanmi? Borlaring. Bular bilan o'ynasang, zerikib bo'lasan. Berkinmachoqmiz. Meni aldagani bola yaxshi qilishmoqchi shekilli. Shoshmay turlaring hali. Aha! Poplab chalg'itdikmi, a? Xo'sh, endi nima qilamiz? To'g'risi, bilmayman. Endi yoga mashqlari bilan shug'ullanamiz. Yoga? Albatta. Qaysi biri baquvvatroq ekani? Shunisi bo'lsa kerak. Ram tam. Voy, qayoqqa? Ha, ko'rmayapsanmi? Ha? Ko'rdim. Qisqa yo'l ekan. Oldin buni tushiramiz. Ha? Qadikki. Bo'ldi, to'g'ri ketdik. Pastamiz. Ey, vahmachi. Bo'ldi, endi tur ketdik.
namoz bitti. Balut tutmaymiz. Ko'prigini to'xta qo'y. Ana, chipak sen tomonga qochdi. Shuna. Hozir baliq tutish mumkin emas. Axir ularning ko'payadigan payti-ku. Ofisarlar, farosat bormi? Hep bor yoqalay. Aql o'rgatma, o'zim. Bitta boladan bitta baliq yaxshi. Ko'ramiz, tushundingmi? Shoshmay turlaring. Mana singlar. Baton oqmaydi, baliq ushlab. Baton qoladi. Baliq ushlab, tushmay. Yardım bas, bola buyoqqa. Yes, bosaman. Kimga aytyapman, to'xta. Şeyler! To'xta! To'xta! To'xta Zumrasha! Voy, nimaga qarab turibsanlar? Quvlamaysanlarmi? Faqat menga kerakmi? Senlar ham kalta yedilar-ku. İşni boshlaydigan senlar-u, jazo oladigan pul menmi? Hey, qo'llaring, yurlaring tezroq. Qo'llaring deyapman. Hey! Dengiz deva bo'lib ketdi. Shipay. Senlarga maslahat bo'lsa, endi qorinni qanday to'g'izamiz? Baliq ham yo'lda tushib qopti-da, bo'lmasa yerdik. Bolalar! Bolalar! Ba'zan qishloq bolalari shunaqa g'ayrioddiy ishlar bilan shug'ullanib turishadi. Voy tavba. Bularga nima bo'lgan o'zi? Shoir! O shoir! O'rmonimizda 3 ta shubhali odam yuribdi. Niyatlari yomonga o'xshaydi. Bola baqir, qilaverma, baqir chaqir. Odam turli chehrali. Ko'rinaveradi-da shubhali. Bore! Oychalar, qarang. O'tirlaring. Ho, ana.
Jim. Demadi. Men otay. Voy, kimlaring? O'zim urib tushunaman. Bu yoqda. Hoy, mergan. Qo'yli. Yashor mergan. Mergan zodada. Ofarin. Uni ajdodlari zo'r mergan bo'lishgan. Ha, bilaman. Shoh saroyida merganlik qilishgan. Toychoq bo'lib chopib yurgan to'y bola, shirin bola, shakar bola. Hayır. Yasha toy bola. O'tir toy bola. Yigitlar, $300,000 ko'chada yotgani yo'q. Topganimizni 2ga bo'lib, teng yarmini 2 o'yinga arra qilib beraman. Go'rlaringgacha yetadi. Qarashdi-ku, ha? Qani, avval taom, badas kalom. Ol, shpak. İşte. Qani mergan, killab ko'rchi. Hey, mana. Bu mazani tushunmay. Ol, killab ko'r. Beraver, hidlamay yeyaveraman. Boshladik. Mana. Shpak. Mana u qanoti. Abrassanga foydasi bor. Sen doim qanotini yegin. Mana u qanotini yoni mergan. Ko'zingga foydasi bor. Yana ham ravshan qilur. Qani yigitlar, bemalol. Men eng foydasiz yerini sizlar uchun yeb qo'yaman. Boshladik. Hey, taom yeyotganda noma'qul ishlaringni yig'ishtirib turgin. Nimasi? Noma'qul deb o'zing qanday qilmayapsan-u? O'sher, men emas, Menga qara. Shu siqni hozir ko'zingga tiqib olaman. Agar bas qilmasang. Tushundingmi? To'xtab tur, sen mendan emas. Mana undan ko'r. Nimaga bundan ko'raman? Ovoz sen tomondan chiqyapti. Agar undan ko'rib urmasang baton. Men o'zim hozir men o'zim uni senga aytib urdiraman baribir. Gap bu yoqda degin. Shoshmay tur. Hay. Bo'ldi. Yuvash. Voy, Rahman! Abrassanga tegadi dedi-ya. Assalomu alaykum. Nima qilyapsan? Ha, chiqara olmayapsanmi? Voy, Rahman.
Yana nimani boshlab kelding? Boyagi begona odamlarni arilari, boltalari, yana allan bolalari bor ekan. Ularni qayerda ko'rding? Yong'oqzorda ko'rdim. Aniq a? Aniq. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Bolalar, biz u insonlarni tabiatimizga zarar keltirishlariga yo'l qo'ymasligimiz lozim. Qani ketdikmi? Yuringlar. Shunday qilib bolalar ona tabiat himoyasi uchun jangga otlanishdi. Mana kela qabul baqir. Oy. Buni qolinglar qizlar, olib ketmanglar. Tezroq, yo'sing yo'q. Bo'linglar, bolalar, tezroq. Zilola, uyga. Xo'p bo'ladi, oyijon, hozir. Negina? Yuringlar, chaqirishyapti. Qo'l shunaqa qiziq joyda chaqiraverishadi. Tezroq. Bo'la qolinglar. Bo'lmasmiz. Charchab ketdim. Ha, nima bo'lyapti? Ko'rmayapsanmi? Xayriyat. To'xtadi-ya. Ha, boyota, kayfiyatlar zo'r-ku. Qorin to'q, kayfiyat zo'r. Go'sht qani go'sht? Go'sht? Ha, go'sht. Yeb qo'ydim. Yeb qo'ydim? Ho, menga qara. Hammasini yeb qo'ydingmi? Yo'q, hammasini emas. Xo'sh, Ammo tugadi. tugadi? Ey, qanaqa odamsan o'zi, ha? Voy, to'q odamman. Ey, to'q odam. Yarmini yegansan-a? Yarmini yeganman deb ayt. Yo'q, yarmiga ovora bo'lib kelib yuramanmi? Yo'q, men seni to'g'ri tushunyapman. Voy. Sutchi brozi, sammo ochopat. Biz o'ylasak bo'lardi. Hali. Endi qara. Shoshma. Ana uni qara.
uxlanib qoladi hozir. Yo'qmi? Qo'l qidir. Yo'q, nima qilay? Yo'q, hech qayerda yo'q. Yotirdingda. Bo'ldi. Bo'ldi dedim. Va uni qaranglar. Axir o'z ko'zim bilan ko'rdim-ku, nega menga ishonmaysizlar? Qo'ysangchi bola paqir. Seni qarang. Hech narsa yo'q-ku. Gap katta odam Nimani mazah ko'rding? qildik. Qani, nimani ko'rding? To'g'risi. Sharmanda qilding bizni. Tövbe, bu shunchagina bilim surib laqqa tushganimizni qaranglar. Kim o'ylab to'xtanglar. Bolalar shoshmanglar. Qaytinglar. Yo'q. Qaytinglar iltimos. Bori. Men sizlarni aldamayapman. Endi biz ishontira olmaysan. Mana senga. Voy, eslaring-chi. Yosh bolalar teng bo'lasanlar. Yurlaring ketding. Oh! Menimcha qushni inida yo tuxumi bor, yo polaponi bor. Tuxum bo'lsa qovuramiz. Polaponi bo'lsa kabob. Shpay. Sen chiqib tushasan. Ha, chiqib tushasan. Men u yerga chiqa olmayman. Nimaga chiqa olmaysan? Nimaga chiqa olmaysan? Meni operatsiyam bor. Operatsiyani aloqasi yo'q. Yo'q. O'zim yordam berib yuboraman. Yordam berib yuboraman. Qani, kel, Shpay. Unda to'g'ri yo'naltirib. Xo'p. Tayyorlanib. Hozir Sen chiqasan. yo'q. Sen chiqasan. Bo'l. Hoy, hadim. Ha, orqani ishlatavermasdan ba'zida bir kallani ham ishlatish kerak. Ha, to'g'ri. Ha, To'g'ri. hozir. Kallani ham ishlataylik. Hozir. Ha. Qo'rqoqim qayerda edi? Ha, mana bu yerda ekan. Hozir. Qani? Olg'a, boshla. Hey, biror narsa bormi? Bor. Tuxum. Nechta ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. Ha, demak 3 ta ekan. Hozir qanday chiqib bor ekan. Bor ekan, Hey, bor qanaqa ekan. bo'lamiz uni? Nima? Qanaqa bo'lamiz? Bitta yo'li bor. Hozir. Tezroq bo'l. Senlarni rizqing yo'q ekan. Mana bunday bog'liymiz. Ana endi tushaman. Endi shunday chiqasan-da, keyin tuxumni olib, sekin tushaverasan. Qoyilmi? Hey, men qara. Tayyor chiqding. Nimaga olib tushmading? Ha, men balandlikdan qo'rqaman. Ha, uni ustiga bizning rizqimiz bo'lmasa, nima? To'xtalaring. Qo'yilmani. Baton. Tuxumdan quruq qoldilaring. O'zim yeyman.
Tur. Tur. Ey, tur. Tur. Ay, tursangchi. Qara, yelkamga chiqma. Bekorga shuncha vaqtimiz ketdi. Shumtakani jazosini berish kerak. To'ppa-to'g'ri. Qitmirligini bila turib yana ish olibmiz-a. Ovora qilib bizni laqillatdi hammamizni. Qo'shqonlaring bo'ldi. Voy, Nima bo'ldi? Yomon odamlar bor deb o'rmonda bola baqir bizni qildirosa sharmandi. Qo'shdik. Qo'chon. Yordam beringlar. Bola, qo'rqinglar. Voyjon. Shpak! Boltani olib kel. Hammasiga shpak nima men senga? Voy aparasan! Voy aparasan! Aparasan yo'q. Bergan. Bolta. Boltani olib kel. Voy aparasan! Bir tepaymi? Aparasan orsa nima qilay? Hozir. Tezroq bo'la qolmaysanmi? Og'riqamda! Ey, senlarga ish buyurgan odamni o'zi ahmoq. Ollaring hammasini yur. Men jildirib berdim-da asolgina. Aparasan bo'lmaganida o'zim bilardim nima qilishni. Bo'laqonlaring mana bu yerda kavla. Aha. Mana shu yerdami? Ha, shu yerdan. Xo'p. Shunday chaqqon. Sizga ehtiyot bo'lish. Senga nima bo'ldi? Bo'ldi. Mujib qo'yaman, mujib. Hey! Bola baqirni qo'yvorlaring. Mard bo'lsang mana bizlar bilan urush. Shoshmay tur. Haya! Voy. Qo'rqitolmaysizlar. Voy. Nima bo'lyapti qani? Voy. Namuchi bular a? Oldi. Men buni berib qo'yay. Qo'rqma, men shu yerda. Kuchli bo'lsang o'zingga. Barmog'imni tiqib olaman ko'zingga. Kel. Yo'qqa. O'rmon uchun, tabiat uchun olg'a!
bittadan davom etamiz. Dushman, o'rgatganimdek. Yaxshi. Hey, nariroqda ursang bo'lmaydimi? Axir jag'ing oyog'imga yomon tegyapti. Tepgan jag'iyapmi senga? Sizlardek to'nkalapashang, ketinglar qilmasdan tarang. Stop! Qara hayotingni axir. Shunchalar bo'lib ketgan taxir. Ota-onang xohlarmidi bunaqa bo'lishingni gapir? Ha, mana bu yerda men ham borman. Baton, o'lay agar atay qilganim yo'q. Ha? Tushirib qo'yinglar. Baton. Bola paqir. Behruz tezroq ed. Hop, bo'lib qol. Ozor bermang tabiatga, ziyon ko'pu jamiyatga. Sizlardek so'ngga ko'llapashang, taf qo'linglar qilmay tarang. Rahmat shoir, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Tort qo'lingni tabiatdan. Demakki, Bo'ldi, ketdik. Ana, bo'ldi. Ur, tep beliga tep. Ha! Mana senga. O'g'irroq. Qo'limni. Ya, ana uni qaranglar. Katta ishtonni mol chechakli ekan. qishda ham no'g'ir nafas kelib turarkanda. So'z tuman hokimi muovini Asqarov Akrom Ikromovichga. Marhamat Akrom Ikromovich. Rahmat. Hurmatli mehmonlar, qadrli maktab o'quvchilari, aziz ustozlar. Sizlarga zo'r iftixor bilan shuni ma'lum qilmoqchimanki, kuni kecha ro'parangizda turgan yoshlarimiz ona tabiatimizni muhofaza qilishda jonbozlik ko'rsatdilar. Bu har birimiz uchun o'rnak bo'lishi kerak, chunki biz tabiatni bir bo'lagimiz. Uning uyg'unligi inson uchun hayotiy bir zaruratdir. Shunday ekan, ona tabiatimizga zarar keltirmoqchi bo'lgan har bir shaxs jinoiy javobgarlikka tortilishi, qonunan jazo olishi shart. Aziz do'stlar, farzandlarimizning ko'rsatgan jasoratlari hamda yordamlari uchun ularni tuman hokimligi tomonidan mukofotlaymiz. Ularni qarsaginglar bilan olqishlab qo'yinglar. Qani, marhamat. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Katta yil bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Rahmat. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshi Rahmat. o'qining. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat.
Marhamat. Endi so'z navbati mitti qahramon bola paqirga. Axir biz bu ishni mukofot uchun qilmadik-ku. Iye, unda nima uchun qildik? Qishda ham bahor nafasi kelib turish uchun qildik. Har bir jonzotning qismati u tug'ilib o'sgan zamin bilan chambarchas bog'liq. Bu tabiatning azaliy qonunidir. Haqiqiy inson ham o'z vatanida unib o'sadi. Zilol suvlaridan qonib ichadi. Toza havosidan to'yib nafas oladi. U barchamizniki. Demak, har birimiz vatan obodligi, xalq farovonligi uchun mas'ulmiz.